Bunaqasi bo'lmagan kanalning qadrli a'zolari, bugungi obzorimizda keng assortimentdagi xolodilniklarimizni tanishtirib o'tamiz. Bunaqa katta marazini, bunaqa ko'rinishdagi va ko'rib turganingiz bunaqa ko'rinishdagi xolodilniklarimizni polni tanishtirib o'tamiz. Xo'p, videoni boshlashdan oldin eslatib o'tamiz. Videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Manzilimiz Farg'ona shahar, O'zbek-Xitoy savdo uyi. Bu xolodilniklarimiz kimlarga bo'laveradi, qanaqa joylarga bo'laveradi degan savollaringga javobimiz. Bu xolodilniklarimiz kimlar olsa bo'ladi? Birinchi o'rinda fast food sohasi bilan shug'ullanadigan aka-uka, opa-singillarimiz, undan tashqari qanaqadir meva-cheva deysizlarmi, go'sht mahsulotlari deysizlarmi, saqlashga bemalol bo'laveradi. Xo'p, bularda har xil turdagisi bor, ya'ni 2 gradus 8 gradusga kechaligi, 0 gradusdan 10 gradusgachaligi, -8 dan 0 gradusgachaligi hozirda bizda bor. Ya'ni Xitoy mahsuloti, O'zbekiston mahsuloti hammasini birma-bir tanishtirib o'tamiz. Mahsulotlarimiz hammasi garantiya bo'ladi. Aloqa chiqsalar garantiyalar alohida tushuntirib o'tiladi, qanaqa sharoitda bilan qanaqa sharoitda beriladi. Undan tashqari hammasi 224 ga ishlaydi. Xo'p, biz bo'lmasa obzorimizni boshladik. Birinchi o'rinda tanishtirib o'tadiganimiz mana shu eng kichkina xolodilnikimiz, endi 120 sm bo'ladi. Ichki doskasi 90 sm da tashkil qiladi. Xo'p, litrlarini, primerlik litrlari 300 litrda yon yerda bo'ladi. Ya'ni bular hammasida polkasi bo'ladi. Ya'ni bir qator polka tushadi. Mana shu polkadan bir qator tushadi. Ikki qatorlikka aylanadi shunda. Tepasiga, pastiga mahsulot qo'ysalar ham bo'laveradi. Undan tashqari buni 20 sm lik o'zini oyog'i bo'ladi. Ya'ni mana bunaqa ko'rinishda o'zini nerjaveki 20 sm qo'shiladigan oyoq bo'ladi. Ya'ni bu yana ham chiqadi, ochiladi, tepaga ko'tariladi qatirganlardan keyin. Xo'p, shunaqa oyog'idan bo'ladi. To'rala tomoniga qatirib turib yerdan ko'tarib qo'yib qo'ysalar ham bo'laveradi. Bu mahsulotimiz Xitoy mahsuloti, garantiyalari bo'ladi. Aloqa chiqsalar ham. Xo'p, bu Xitoy zavodskoy mahsulotimizni 220 da ishlaydi. Soatiga 160 dan 400 wattgacha rasxod qiladi. 400 watt emas, 160 dan 400 wattgacha rasxod qiladi. U motorda ishlashi, freonda ishlashiga qarab turib. Xo'p, birimiz narxini hozirgi kunda $450 qilib beramiz. Bu 0 dan 8 ga, 0 dan 10 gachalik bo'lgan turdan. Ya'ni 0 gradusdan 10 gradusgacha bemalol mahsulotlarni ushlab tursalar bo'laveradi. Endi buni akasi hisoblangan 1,5 metrligi. 1,5 metrligimiz ham Xitoy zavodskoy, ya'ni bunda mexanizm bo'lmaydi, arzonchiroq model, ya'ni mana xuddi shu ko'rinishda bo'ladi bu ham. Ya'ni bir qavat bu tomoniga, bir qavat bu tomoniga polka qo'yib ishlasalar bo'laveradi. 4 ta oyog'i bor, garantiyalari bo'ladi. Xo'p, bunimizni narxiga keladigan bo'lsa, hozirgi kunda $495, ya'ni $500 qilib beramiz. Endi bularni yana ham bitta akasi hisoblangan 180 sm lik va undan oldin tanishtirib o'tamiz. Buni aytish esdan chiqibdi. 0 dan 10 gachalik bo'ladi bu. Bundan oldin bunimizni tanishtirishdan oldin endi mana shu sherigi 1,5 metrlikda Xitoyda kuchliroq firmasiniki. Ya'ni havo bilan sovutadigan. Narigilar freon bilan bo'lsa, bu plus havo ham freon. Buni mexanizmlari bo'ladi, ya'ni oxirigacha masalan o'zini o'zi yopib qoladi, konkret oxirigacha ochsana, keyin o'zini o'zi ushlab turadi. Bunimiz 0 dan 10 gacha bo'ladi. Ichida bu nimalardan farqi bo'ladi? Polkalarda ham 224 ishlaydi, bu ham rasxoti 500 wattgacha bo'ladi, 200 wattdan. Xo'p, bunimiz narxi chiqmatroq chiqadi, $570 qilib beramiz. $570, bunga qaraganda funksiyalar buniki ko'proq bo'ladi. Endi undan keyingisi 1.8 ligimiz 220 da ishlaydi. Ko'rib tursa, ichlarini bitta ochib ko'rsataylik. Litrlari ham ancha katta bo'ladi. 2 qavatli polka. 0 dan 10 gacha. Xo'p, bunimizni narxiga keladigan bo'lsa, oyoqlari garantiyalari bilan hozirgi kunda Xitoy zavodskoyni hozirgi kunda narxi $570, nariga 1,5 metrligi bilan bir xil chiqadi. Ya'ni u havo bilan bo'lsa, bu freon bilan bo'ladi. Endi undan keyingisi o'zimizda mana shu vodiyda chiqayotgan xolodilniklarimiz. Xuddi shularda poddelkasi, replikasi ham bo'laveradi. Oyoqlari bo'ladi, polkalari bo'ladi, mexanizmli bo'ladi. 2 gradusga 8 gradusgacha. Bularning ham garantiyalari bo'ladi, mana mexanizmlar bor, bularning ham garantiyalari bo'ladi. Aloqaga chiqarasizlar. 180 narxiga keladigan bo'lsa $700 qilib beramiz. Ya'ni aloqa chiqqandan kelishadigan xonasi bo'ladi. Xo'p, undan keyingilarimiz 2 xil turdagi katta marazinliklarimiz. Buni aytish esdan chiqibdi. Bu o'zimiz yasalayotgan hisobiga bu pilusavoy bo'lsa, buni minisavoylarni ham masalan $50 buni ustiga qo'shilib qoladi. Xo'p, bundan kattalari ko'rib turibsizlar. Mexanizmli, ichida eng kattalari hisoblangan 3 qavat polka, ya'ni 1,
2-3 qavat bemalol polka qo'yib ishlatsangiz bo'laveradi. 220 da ishlaydi. Soatiga 800 vattgacha rasxod qiladi bular. Bularda plyusavoy ham, minusavoy ham bo'ladi. Ya'ni 2 gradusdan 8 gradusgachaligi mashinasi, buni 2 gradusdan 8 gradusgacha. Buni alohida tushuntirib o'tamiz. Xo'p, bunimizni minusavoy ham bo'ladi, ya'ni -8 dan 0 gachaligi ham bo'ladi. Xo'p, narxlariga keladigan bo'lsak, $1050 mashinasini, ya'ni $50, $1100 ga minusavoyni qilib beramiz. Endi uni keyingisi vafaqmi. Ya'ni tepasi minusavoy bo'lsa, pasti plyusavoy bo'ladi. Bu o'zimizning hali uyda обычный холодильникlarga o'xshagan. Bir qatordan polka tushadi, 220 da ishlaydi, garantiyalar bo'ladi. Bular o'zimizda chiqayotgan mahsulotlar, alohida mexanizm. Narxlariga keladigan bo'lsa, $1100 qilib beramiz. Aloqaga chiqinglar, manzilimiz Farg'ona shahar, O'zbekiston barcha hududiga dostavkalarimiz bo'ladi. Kelishilgan holatda videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Maksimal darajada shu sohadagi do'stlarga jo'natib qo'ying. Ularga video manfaatli bo'ladi.